Assalomu alaykum, Pinoblok Xorazm kanali obunachilari. Bugun 20 mart 2025 yil navbatdagi доставка mizni yuklab turibmiz hozir. Доставка miz o'zimiz shu Дружба bo'ldi. Xudo xohlasa, hozir bloklarimizni narxlari bilan, размер lari bilan tanishtirib o'tamiz. Bir qator yonidan ketaveramiz. Toza ko'rib o'tirganlar размер larini ko'rib, sifatlarini ham ko'rib chiqasizlar. Заказ bo'ladigan bo'lsa, заказ beraverasizlar. Nomerlarimiz ina 88 527 34 94. Demak, 16 ming so'mlik blokimiz ina Kurgan. O'ta katta narsa. Kelib ko'rishingiz mumkin. Mana tarkib bilan keladigan bo'lsak, 40 kilo gipsdan chiqqan 3 dona blok. 3 dona blok 40 kilodan chiqqan, 2 kilodan sement qo'shilgan orqasiga. 16 ming so'm kelishilardan. Bir shu aytganimdek 5000 dona заказ imiz ina shu yerda chiqdi. И aryandan qo'yib yotirmiz. Bir 1000 to'ldiramiz. Xudo xohlasa, bir 3000 ga yaqinlashdi bular. Заказ imiz. Keyin mana yana donishtirdim. Размер i 20, 30, 60 bo'ladi размер i gipsa blokimiz. Лоток imiz o'ta katta narsa. Bu ham shu sement bo'lib chiqqan katta лоток. Yine bolalardan ham bor. Xudo xohlasa, bundan bir 200 dan ziyod chiqarishlarimiz kerak, chunki plan o'zgardi. Joying polni ustuna shu seysmadan quyiladigan oldi. Shuning uchun 200 dan ziyod ketadi. Ikki joya. Demak, narxi 16 ming so'm dedik. Buni ham kelishiladi, bu 14 ming so'm лоток. Buni ham kelishtiramiz, buni ham kelishiladi. Telefon nomerlar bu yerdagi nomer. Bugun ob-havomiz yaxshi, issiq, biroz dem, lekin yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Shu kun yog'masam, ertaga yog'ishi kerak, chunki yomg'ir ko'rsatib qo'yibdi. 19-unda chiqqan oqshom bugun chiqib boshladi. O'ta katta narsa, sifatli. Diagonallari, размер lari to'shni kelib ko'rishingiz mumkin. Bu 16 ming so'mlik. Buning davomi bu. Keyin yana bular yana quridi bular. Oqshomki videoda ko'rsatib. Bular 14 ming so'mlik gipsa blokimiz. Yana ustlari ikki qator usti 100% ko'rildi. Oladigan odam bo'lsa, shu klientlar ustida ikki qatorni olamiz, tengini quritib, yana shuni klientga uzataveramiz. Bular 14 ming so'mlik bahosi. 20 30 60 diagonallari to'shni, sifatini garantiya. Kattalik ham o'ta katta narsa. Zo'r teradan usta bo'lsa, salgina plitka qo'ygan, kapel qo'ygan vaqtida darak bilan kilayi dariydi-ku, ashundatib daraverib qo'ysa, ajoyib размер ketaveradi tez. Usta bog'liq. Demak, narxlarni donishtirdik. Hamda bular 40 kilodan chiqqan. Arkasında 1 kilodan sement bor. 3 dona chiqqan 40 kilo gipsdan. Arkasında 1 kilo sementdan bor. Bularda 2 kilodan bor. Bahosi 16 ming so'm, buniki 14 ming so'm kelishiladi. Доставка miz yana Дружба o'zini dedik. Bugun yana yuklatibdilar 300 dona. Shu yerdagi bloklarimiz ham shu ertaga tamom bo'ladi. Xudo xohlasa dedim, yana ketib turibdi. Bu narsalar davno ko'rib qolgan. Davno ko'rib qolgan bular. Mana blokda bo'ylamanglar, bu po'kak bu. Po'kak pastda sinib yotdi. Yana ko'rib yotdi bloklarimiz. Ko'rasizlar, shuni hozir yuklab o'tdilar. Yangidan siniq bloklar aytganining qoladi. Siniq bloklar berilmaydi. Ebedina uchisini olib qo'yibmiz. Klientga berilmaydi. Katta siniq bo'lsa arzonroq. Yortig'i, ulli yorti bo'lsa, uni ishlataveradilar. Mana bu yerdan ham bona 5 dona sinib, buni ham chetda qo'yganmiz, u ham berilmaydi. Demak, 53imiz, buni ham reklama qilib o'taylik. Agarda доставка xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, 53imizga telefon uraverasizlar. Izzatbek jo'ramiz. 97likini nomeri. Keyin bu yoqda 88niki bor. Buni ham telefon urishlaringiz mumkin. 88 475 19 90. Bu mashin cho'nkaradi. Ders, shebin, to'proq, chayya shuni yuklab bo'ladigan bo'lsa, olib borib to'kib beradi. Telefonlatsangiz, bahosini kelishib, ajoyib olib borib beradi. Qimmatchi bola emas, kelishadi. Keyin yuqorini ko'rsatib o'tamiz hozir. Pastdagi nomerlarni aloqaga chiqarasizlar. Agar musofirda bo'lsangizlar, telefon urib tushmasangizlar, internet orqali WhatsApp, Telegram, Imo bilan bog'lanishingiz mumkin. Hozir bularni qator ko'rsatdik. Yana bular toza chiqib turgan bloklar. O'ta katta narsa. Bir qator ko'rishingiz mumkin, siniq degan narsa yo'q bu yerda. Qo'shilatib olamiz. Epashaklab, yana mushlari, yana barmoq kesadan katta narsa. Keyin 12likimiz. Перегородканiki 12 ga 30 60 размер 9000 so'm доставка kelishadi. Bundan ham kam-kam chiqartibmiz. Hozir endi bir 50 dan o'tib bir 70 yaqinlashdi, bundan ham bor. Bu narsa 4 kunda, 5 kunda qurib qoladi darrov, emin issida. Latoklarimizni yana terib yuribmiz. Sig'manni bera, dashi terib boraveramiz. Bir dana mayna перегородка. Mana. Katta katta, o'ta katta narsa. Uni kelib o'zingiz ko'rsangiz bilasiz. Mana. Doira, doira chirtaradan. Blokimiz yetarlicha bor. Bundan hozir 14 ming so'mlikdan bir joyi yetarli bor. Bir joyi yetadi. Bu yerda chunki 1100 dona bor shu yuqorida, общий 1100 dona, pastda 680 dona bor. Inabida bor yana Ihonda bor. Bir joyi amallaydi. Qolgani butun 16likdan. Bu 5000 dona zakasimizni tamomlasak, yana 14likdan chiqaramiz. Agar 5000lik 5000 dona chiqarib borna, yana 16likdan zakaz esa, uni davom ettirib beraveramiz. Bundan ham chiqaramiz, ara bundan ham chiqaramiz, iloji boricha yetkazib beramiz. Hozirda kunlik 400 dona urib turibmiz. Kunina 400 blok chiqib turibdi. Manzillarimiz Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Durujba shahrida. Buyanimiz Xazariston kelishin Jem zavoddan o'tasiz, yana stop bor, stopdan o'tgandan keyin bizdan ham Mo'yka, Mo'ykadan o'tib kelasiz. O'ng qo'lingizda yana Ravel Tech deb yozib qo'yibdi. Bu yerda avtol almashtiradigan joy, keyin vulkanizatsiya bor, arenda zamin magazin bor, строительный magazin. Hamma narsa bor shu yerda. Shuni orqasida joylashgan. Yana bu taraf Banisa yo'li bu. Xazaristondan kelsa chap yo'lda Banisa yo'li. Durujban sentridan kelsangiz chap qo'lingizda bo'ladi seximiz. O'ng qo'lda Banisa yo'li. Gipsimiz ham oz qoldi. Endi xudo xohlasa ertaga bayram. Bayram kuni dam olish etamiz. So'nggi kuni yana ishga tushamiz. Bu gipsimiz bir 2 kunlik qoldi. Uzoq. Uzoq 2 kunlik. Tamam bo'ladi bular. Gips deganlari gips ham bor. Telefonlashasizlar. Manzilni aytamiz, telefon nomerini beramiz. Aloqa chiqarasizlar. 40 kilolik Buxoroning gipsi, yaxshi gipsdan keyin. Uning порошок desangizlar, Xitoy порошок i, ulardan ham bor. Keyin yana bir narsa aytib o'tay. Yekan kerak bo'ladigan bo'lsa, joy ustini bostirmoqqa yekan kerak bo'ladigan bo'lsa, yekan ham bor. Yani buni bahosini so'rab qolmadim. Yekan shura yana baylab ketdilar. Narsa reklamasi ber dedilar. Telefon nomerlari bo'yni yuqorida. 99 253 63 86, 99 253 63 86 tel. Uraverasizlar. Drujbada. Shunday gaplar. Bu o'zimizni bannerina. Telefon nomerlar, Telegram, WhatsApp bor. Bir de kuruluş bo'lacak edi, пока hozircha to'xtatildi. So'ngra quramiz dedilar. Shunga bu qurilishda. Asa havolashaverasizlar, xudo xohlasa shu yerdamiz. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr. Agar esdan chiqqan gaplar bo'ladigan bo'lsa, savol javob bo'ladigan bo'lsa, telefonlashaverasizlar. Telefonlarimiz ishlab turadi. Demak, 5000 dona zakaz bergan og'amiz, shu videoni ko'rib turgansangiz, xudo xohlasa bugun 3000 ga doladi zakazimiz. 2000 orqasida 2000 qoladi, uni ham chiqarib tashlaymiz xudo xohlasa. Esa bo'ladi, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.